Assalomu alaykum. Pazanda kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga ponchik tayyorlashni ko'rsatib beraman. Ponchilarni tayyorlashimiz uchun idishimizga 2 ta tuxum solamiz, 3 osh qoshiq shakar, 200 g qaymoq yoki qattiq solsangiz ham bo'ladi, 1 paket vanilin, yarim choy qoshiq soda solib, bularni hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashtirganimizdan keyin ustiga 3 stakan un qo'shamiz. Stakanimizning hajmi 250 mg. Bularni yaxshilab aralashtiramiz. Uni kam bo'lsa yana ustiga qo'shamiz. Xamirim yumshoq bo'lgani uchun ustiga yarim stakan un qo'shdim. Keyin xamir shakliga keltiramiz. Stolimizni unlab olganimizdan keyin xamirimizni 1 sm qalinlikda yoyib olamiz. Yoyib olganimizdan keyin mana shunaqa shaklda kesib olamiz. Keyin birga bir krem formasi bilan mana shunaqa qilib kesib olamiz. Qozonga yog' solib, yog' qizdiramiz. Keyin tayyor xamirlarni yog'ga solib pishirib olamiz. Mana bir tarafi pishdi, keyin ikkinchi tarafini o'girib olamiz. Pishganini cho'p tiqib ham bilasiz. Mana pishdi. Pishgandan keyin uni olib salfetka ustiga olib olamiz. Ortiqcha yog'larni shimib oladi. Tayyor bo'lib, sovigandan keyin ustiga shakar pudrasi sepsangiz bo'ladi. Xohlaganlar boshqa narsalar qilib, yoshiga qarab bezatsa ham bo'ladi. Juda ham osonlik bilan tayyor bo'ladigan shirinlik, mazasi ham juda ham mazali. Bittasini bo'lib sizlarga ko'rsatyapman mana. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham yaxshi, ishib chiqqan, yumshoq, juda ham mazali shirinlik bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ring. Yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, obuna bo'lishni unutmanglar.